Siz kimnidir juda ham qattiq yaxshi ko'rganingiz haqida bu gaplar. Arzimagan bir odamni bebaho tuyg'ulari bilan sevganingiz va yana g'ururingizni uning poylaridan ko'tarib olsangiz-da, ko'nglingizni undan uzolmaganingiz haqida bu gaplar. O'zingizni u bilan hech qachon bu dunyoda birga bo'la olmasligingizni bilib, mumtoz muhabbatlar tarixidan dardingizga davolar izlab yurganingiz haqida. Tongda ko'zlaringizni ochib, qayergaki qaramang, uning siymosini ko'rishingiz. Ko'zlaringizni yumib, uni o'ylab, ko'zlaringizni ochgingiz kelmasligi haqida. Ba'zida uning qo'ng'iroqlarini kutasiz. U ko'nglining ko'chasiga kelganida bir qo'ng'iroq qiladigan, sizni mehrdan umidvor qilib, keyin yodga ham olmaydigan zamonangizning eng zamonaviy ayyor odamlar haqida. Kimligini bilib ham buncha uni sevasiz. O'zingiz ham bilmaysiz. Bilmasligingiz haqida bu gaplar. Qani edi? Uning telefonlari bo'lmasa edi. Qani uning yashaydigan manzilini ham bilmasangiz edi. Uning borligini ham bilmasangiz edi. Yoniga borib qo'yish azobidan oyoqlaringiz, qo'ng'iroq qilib qo'yish ranjidan qo'llaringiz qutular edi. Yashashingizga xalal berayotgan aqlingiz, ko'nglingiz istaklarini bir zumda yo'qqa aylantirayotgan hukmlaringiz bor. Bu gaplar sizning qalbingiz, sizning ko'nglingiz. Tinglovchi, qalbingizni, ko'nglingizni bir varoqlab ko'ring. Mana shu kabi tuyg'ularni topsangiz ajab emas. Bu gaplarni esa hech kimga ayta olmaysiz. O'ziga ham. Faqatgina xayollar olamida yashaysiz u bilan. Ko'nglingiz, ruhingiz, yuragingiz uni so'rayveradi. Siz esa undan o'zini so'ray olmaysiz. Tushunmaydi u, bilmaydi. Qalbsiz deysiz uni, yuraksiz. Lekin sevaverasiz uni. Borligicha, qanday bo'lsa, shundayligicha. O'zingizga o'zingiz rahmingiz keladi ham. Dunyoda men kabi seni hech kim sevolmaydi deya. Bilarmisan? Yo'q, bilmaysan. Menda ham bir qalb borligin, shu qalbning senga zorligin, sening qalbingda bo'lguncha to abad, sening deb o'zga qilgan qasd, sendan kecholmagan menman bir nokast. Menda ham bir qalb borligin, shu qalbning senga zorligin bilarmisan? Men seni o'zimdan qizg'onaman, men seni ko'zimdan qizg'onaman, men seni o'zimdan qizg'onaman, men seni ko'zimdan qizg'onaman, beg'uborgina, beqarorgina, hammadanam ko'p senga ishonaman, hammadanam ko'p senga ishonaman. Bilarmisan, ayt, sezarmisan, ayt, meni hammadan ko'p sevarmisan, ayt, bilarmisan, ayt, sezarmisan, ayt, meni hammadan ko'p sevarmisan, ayt.